سلام. سیز لندندن بی بی سی اوزبیک کورساتون تماشا قلماقتاسیز. بی بی سی انگلیکلاری بلن من پروین فایز. قندوز ولایتیده بر پولیس ایال آتب اولدرلده. افغانستان حکومتی بو حقده تحقیقات باشلگانی ایتیشگن. جمهورئیس ترامپ ناتنچ کینوشا شهرگه کلده. او تعتبسیزدیکلر و تالان تاراجلرنی ترور دیب اتاده. اروپانی اوزگارتیرگان مهاجرلر انقیرازگه نظر تاشلاب بگون قوشقیلرنی کیریتماسلیکقه قرار قیلگان هنگاریدن خبر بیرامیز. قندوز ولایتیده بر پولیس ایال قرالی شخصلر تامانیدن آتیب اولدیریلگان. ایتیلیشیچه او طالبان نظارت قیلایوتگان حدودده اوققه توتیلگان. حضرگه قدر هیچ کم حادثه مسئولیتنی اوز بوینیگه آلمگان. شو وقتگه قدر بزگه نیمالر معلوم. مزار شریفتن همکارم حیات شیبان. قندوز سوچسی هجرت الله اکبرانین بی بی سی گه ایتیشیچه بو پولیس هیالی اوتگن کن قندوز شهری شوراخاق منطقه‌سیده طالبان تامانیدن اولدیریلگان. اونین ایتیشیچه بو پولیس هیالینی نامعلوم بر شخص الداب طالبان ساحسیگه آلیب بارگان و اویرگه طالبان اوشلاب قتل ایتگن. پولیسنینگ ایتیشیچه 45 یاشیده بولگان صالح اسملی بو ایال کمیده 10 یل بو قندوزده پولیس صفیده خزمت قیلماقده ایکن. پولیسنینگ ایتیشیچه با ایالینی کیم بو ساحادن او طالبان ساحسیگه آلیب بارگانی و نیتلری نیما بولگانی هنوز معلوم ایمس و اوستیدن تحقیقات ایشلری داوام ایتیاتدی دیدی. پولیسنینگ ایتیشیچه بو حادثهگه طالبان ایبدار، لیکن طالبان هنوزگه قدر بو حقده فکر بلدیرمگان. اوشبو حادثه افغانستان حکومتنین صلح مذاکرلرنی باشلاش حرکتلری و مملکت بویلاب زوراوالیکلر کوچایگان منظرده کوزاتیلموقتا. بو قانچالر تشویشلی بولیشی ممکن؟ در حقیقت قندوزده ایال پولیسنینگ اولدیریلیشی پولیس صفیدگی باشقی ایاللرنینگ تشویشلریگه هم سبب بولگان. سونگی وقتلرده ایاللرگه یعنی پولیس ایاللرگه قرشی هجوملر کوب کوزاتیلایوتگانی خبر قیلینموقتا. بوندی واقعیلر افغانستان حکومت طالبان بلن صلح مذاکرالرنی باشلایوتگان بر پایتده یانگرماقده. یعنی افغانستان حکومت صلح مذاکراسی اوچون طالبان محبوسلرنی آزاد قیلیشموقده. لیکن ایاللرگه قرشی هجوملر شدتلشایوتگانی تشویشلرگه سبب بولگان. شو آیینینگ باشیده هم غزنی ولایتیده افغانستان ایچکی ایشلر وزیرلیگینینگ مخدر موددلر بولمیده ایشلایوتگان بر ایال اوز اوییده یعنی باستیریب هجومچیلر باستیریب کیریب اوییگه اولدیریشگان. افغانستانده ایال پولیس بولیش آسانمی؟ بو بارادگی حکایلرینگیزنی بی بی سی اوزبیکنینگ فیسبوکدگی صفحسی آرقالی یوللاشینگیز ممکن و کندلیک کورساتوومیزنی یوتیوب آرقالی تولیق شکلده و فیسبوک آرقالی ایستاگان وقتینگیز تماشا قیلیشینگیز ممکن. کینوشا شهرچاسی اوق اوی اوچون کوراش جبهاسیگه آیلانگان. سهشنبه کونی دونالد ترامپ بو شهرگه بارده. او بر نیچه کونلیق نورازیلیکلردن سونگ شهرده قانون و ترتیب ضرورلیگینی تاکیدلادی. اما پولیس تامانیدن اوققه توتیلگان قارا تنلی جیکوب بلکنینگ آیلاسیگه کوره ترامپنینگ سفری اولرگه نسبتن حرمتسیزلیکدیر. بو یردگی رسمیلر دونالد ترامپنینگ تشریفی ترنگلیکنی کوچایتیردی دیب قورقیشگاندی و او شهرگه کیریب کلیشی بلن آدملر یانه کوچالرگه چیقیشدی. بلک لایف ماتر نمایشچیلری و ترامپ طرفدارلری اورتاسیده تورتوشوولر اوج اولدی. بر کیشی مندن ترامپنینگ کلیشی یاخشیمی سیزنینچه دیه سورادی. من ها دیدم. اولار ایسه بو کیسکینلیکنی کلتیریب چیقارادی دیب اویلامایسیزمی دیشدی و من بیزنینگ شهرمیزنی کورگانمیسیز دیه جواب بردم. جمهور رئیس نارازیلیک نمایشی پایتیده ایتکازیلگان زررنینگ بر قسمینی کوریب چیقدی و حقوقنی محافظه قیلیش ادورالاری بیلن اوچراشدی. او نمایشلرنی پولیسگه قرشی و امریکاگه قرشی دیب اتادی. زوراوان آلمان کمیده 25 تا کارخانانی بوزیب تاشلاگان، جماعت بینالارنی یاقیب یوبورگان و پولیسگه غیشت اتگان. بونگه پولیس طاقت قیلا آلمیدی. بو تینچ نارازیلیک حرکتی ایمس، بلکه حقیقتن تروردیر. منینگ ماموریتیم ایالت و محلی حکومت بلن تیزکار راوشتا ملی قورقچیلرنی جایلاشتیریش، کینگاشگه فدرال حقوقنی محافظه قیلیش ارگانلارنی کوچیتیریش و زوراوانلیکنی توختاتیش بویچه کلیشیوگه ایریشدی. بلارنینگ بارچاسی جیکوب بلکنینگ پولیس طرفیدن اوق بیلن اوتیلیشی ارتیدن باشلاندی. اما اونینگ اویلاسی جمهور رئیسینی کوریشنی ایستماسلیکلرنی ایتیشدی. او اوز حرمتسیزلیگی و یامان سوزلارینی بیزنینگ اویلامیزدن اوزاقراق توتیش کیرک. بیزگه مملکتیمیزنی بیرلاشتیره دیگن جمهور رئیس کیرک.
Donald Trump asosiy e'tiborni irqiy adolatsizliklarga emas, balki talon-taroj va o't qo'yish amallariga qaratib keldi. Bu chalg'itish, bu shunchaki mulkiy zararga qarash. Ammo polis bu odamni otib tashlagani haqiqatiga nazar tashlanishi kerak. O'ylaymanki, so'nggi bir hafta ichida sodir bo'lgan voqealar irqchilik chuqur ekanligini namoyish etadi. Qisman u jamhur rais ikki namoyishchini otib o'ldirgan ushbu 17 yoshli yigitni himoya qilishi va o'ziga o'xshash ko'chalarga chiqqan odamlarni qoralashiga ishora qiladi. Bu yerda sodir bo'lgan voqealar shubhasiz Amerika jamiyatidagi keskin bo'linishlarni namoyish etadi. Biz Tramp tarafdorlari va muxoliflari juda qisqa muddatga bo'lsa-da birlashganiga guvoh bo'ldik. Ammo hozirda bu juda kamdan kam uchraydigan holatga o'xshaydi. Siz Londondan BBC O'zbek yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Bolalarni saqlang xalqaro yordam guruhi hisobotida aytilishicha, so'nggi 5 yil ichida 200 mingdan ziyod muhojir bola Yevropadan boshpana so'ragan. Tashkilotga ko'ra, haqiqiy son bundan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Ko'pchilik ularning mehnatidan suiiste'mol qilish va ta'qiqlash xavfi ostida demoqda. Chegaralarni kesib o'tish paytida 700 dan ortiq bola halok bo'lgan. Ularning aksariyati Afg'oniston, Suriya va Eritreyadan bo'lgan. Shamoliy Chinda Mo'g'ul qavmi o'z tilida o'qitiladigan darslar soni qisqartirilgani bois norozilik namoyishlarini yo'lga qo'yishgan. Yangi qoidaga ko'ra, Mo'g'ul maktablarida 3 asosiy fan endi mandarin tilida bo'ladi. Mamlakatda uzoq mintaqada norozilik namoyishini ko'rish g'ayrioddiy, ammo namoyishlar bu qaror ularning farhangiy asliyatlariga tahdid solishini aytishmoqda. Fransiya jumhur raisi Makron Iroqda bosh vazir Mustafa al-Xodimning yangi hukumatini qo'llab-quvvatlash uchun mamlakatga safar qilgan. Janob Makron avvalroq mintaqadagi mojarolar manzarasida Iroq mustaqilligini mustahkamlashga yordam berishni xohlashini aytgandi. Bu hafta BBC'da biz Yevropada bundan 5 yil avval yuz bergan muhojirlar bo'hroniga nazar taylaymiz. O'shanda minglab muhojir va qochqin Hungariyaga o'tib, Yevropadan xavfsizlik va farovonlik izlashdi. Ammo muhojirlar oqimini to'xtatish uchun Hungariya hukumati Hungariya va Serbiya o'rtasidagi 170 kilometrdan ko'proq masofa chegarani tikonli simlar va to'siqlar bilan yopgandi. Hungariya bosh vaziri Viktor Orban Yevropada muhojirlarga zid bo'lgan shaxs deb tanilgan. Budapestdagi BBC xabar nigori Nektur guzorishi. Bundan 5 yil avval men mana shu chegara hududidan guzorish yo'llar ekanman. Bir kuni bir tasvirchidan bugun nimalarni suratga olmoqchisiz deb so'ragandim. Oxir zamon tasvirlarini deb javob bergandi. The Exodus. O'sha yili bu qadar ko'p insonning ko'chishiga guvoh bo'lish hayratlanarli edi. Yevropadan boshpana topish yilinjida bo'lgan millionga yaqin insondan 400 mingi Hungariya chegarasini kesib o'tdi. Ularning aksari mana bu tashlandi qator yo'li orqali Sirbistondan kirib keldilar. Men uchun bu yer juda tanish manzara, lekin bugunda faqat qochqinlar ko'rinmaydi. Hungari qochqinlar yo'lini to'sish uchun devor qurdi. Devor g'oyasini ilk bor mahalla hokim Lasta Truchkoy ilgari surgandi. Chegara devori mening g'oyam edi. Uni qurganlardan men xursandman. Chunki bizga bu devor nafaqat 5 yil avval, nafaqat bugun, balki kelajakda ham kerakdir. Bu devordan faqatgina sanoqli qochqin oshib o'tishga harakat qiladi. Yevropaga borishni istaganlar ko'pda boshqa yo'l qidiradilar. Hukumat devorni yirik muvaffaqiyat sifatida ko'radi. Yevropaning janubi chegarasi sifatida. Biz boshqa yerlardan bu yerga odamlar kelishini istamaymiz. Ular qonunlarga bo'ysunmaydilar. Yevropa yashash tarzini qabul qilmaydilar. Chunki ularning madaniyati o'zgacha. Bu irqchilik emas. Bu shunchaki mantiqiy narsa. O'sha yili Budapestning markazi qator istishani ham Shimoliy Yevropaga yo'l olgan muhojirlarga to'la edi. O'tgan yil esa Angara atigi 500 muhojirga kirishga ruxsat berildi. Hukumatning muhojirlarga qarshi siyosatiga qaramay, inson haqlari tashkilotlari qochqinlar huquqlarini himoya qilishga urinmoqdalar.
Hungary hukumati boshpana izlovchilarga nisbatan qilgan amallarining hammasi ziddi qonuniydir. Yevropada muhojirlarni himoya qilish juda mushkul ishga aylandi, ayniqsa Hungariyada. Lekin baribir bu juda muhim vazifa. Eronlik Abuzar Sultonovning 12 yoshli o'g'lining boshpana arizasi rad etilganidan so'ng ularni majburan chiqarib yubormoqchi edi. Ammo Helsinki komitasi tashkiloti ularning ishini Yevropa mahkamasiga olib chiqdi. Uni ko'rib chiqish bu hafta boshlanadi. Men qamoqda edim, lekin bu siyosiy ish ekanligini angladim. Hungariya xalqining bag'ri keng va ular yordamga tayyorlar. Qochqinlarni yaxshi ko'radilar. Men ham Hungariyani yaxshi ko'raman. Bu yerda yashashni istayman. Ular ikkisi yaqin orada bu jamloqni tark etib, yangi hayot boshlash umididilar. Ular kabi boshqa qochqinlar ham bu kabi qo'llovga muhtojlar. Jahon sog'liq tashkilotining COVID-19ni pandemiya deb e'lon qilganiga qariyb 6 oy bo'ldi. Ko'pchiligimiz shu sababli ijtimoiy va ish hayotimizni moslashtirishga majbur bo'ldik. So'nggi bir necha oy ichida biz virus haqida bilgan narsalarimiz keskin o'zgardi. Dunyo bo'ylab COVID-19ga chalinganlar soni 20 milliondan oshdi. 850 mingdan ortiq inson hayotdan ko'z yumdi. Virus insonlarga 2019-yildan yo'qa boshladi va u haqda hali bilmaydiganlarimiz ko'p. Ammo tadqiqotlar davomida virusga oid 5 xususiyat ayon bo'ldi. Virus havodan ilk boshda taxmin qilgandan ko'ra ko'proq yoyiladi va faqat aksirish va yo'tal orqali chiqqan tomchilardan yuqmaydi. Juda kichik zarralarda yashaydi, havoda uzoqroq qoladi hamda uzoq masofagacha tarqala oladi. Ichkarida 2 metrlik masofani saqlash virusdan saqlanish uchun yetarli bo'lmasligi mumkin. Ko'plab odamlarda kasallik alomatlari sezilmay, yengil o'tadi. Ushbu nazariyalar yana tadqiq qilinishi lozim, ammo taxminan 20-80% odamda nima uchun kasallik alomatlari sezilmasligini tushunishga yordam beradi. COVID-19ning og'ir holatlarida qon yopishqoqlashib, qon tomirlarini to'sib qo'yishi va organlar zararlanishiga olib keladi. Tadqiqotlarga ko'ra, oq qon tanachalar va trombotsit deb nomlangan hujayralar o'zaro to'qnashib, hayotga tahdid soluvchi qon quyqalarini keltirib chiqarishi mumkin. COVID-19 insonlarning ham jismoniy va ham ruhiy salomatligiga ta'sir qiladi. Britaniya ma'lumotlar milliy boshqarmasiga ko'ra, pandemiya davrida mamlakatda yoshlar, ayollar va nogironlar orasida ruhiy sog'liq bilan bog'liq muammolar 2 barobarga ortgan. Bilim bu qudratdir. COVID-19 haqida qancha ko'p bilsak, uni shuncha yaxshi nazorat qilishimiz mumkin bo'ladi. Va nihoyat, pandemiya natijasida har yili o'tkaziladigan Nyu-York eyolatidagi ko'rgazmaning miqyosi cheklantirildi. Ammo har yili saryog'dan tayyorlangan haykal namoyishi davom etishi kerakligi haqida qaror qilindi. Va shunday qilib, kelajak sari nomli haykal ommaga taqdim etildi. Unda bola uyda o'z laptopida riyozi darslarni qilayotgani aks etgan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomizga qadar xayr, omon bo'linglar.